Shokir aka, yil 12 oy bo'lsa, mana chirigan boshingizni halam to'g'irlaymanda harakat qilib yuribsizmi aka? Ha, nima deysiz, qo'shni chirigan bo'lsa, oilani tebratib turuvdik. Ha, shunaqa ekanda endi. Chiqing uyga. Xo'p, rahmat. Ha, Shokir aka. Assalomu alaykum. Nima, pollar tishkilatdi yo'qmidi? Yo'q, qo'shni pollatda emas. Qo'shni Baxtiyor akaning eskirib qolgan kiyimlari bor ekan. Shokirjon kiyib yurasiz deb beruvdi. Qo'shni ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. Mashinamning karburatori buzilib qoldi. Shunga bir 200 ming so'm pul berib tursangiz, hafta oxirigacha ishlab qaytarib berardim. Shokir aka, 200 ming sizga jonim bilan beramdim. Prosta keyin mahallada sizni ko'rmay qolaman. Xab bo'lmaysiz. Vay, yana shu yetmay turuvdi bor-u. Sizga tegib nima ko'rdim o'zi? Shu mashinangiz buzilgani buzilgan. Ha, men ataydan buzmadim-ku, xotin. Okey, otaxonim Shokir uylar qayerda edi? Otaxonim Shokir menman, nima tinchlikmidi? Okey, mana bu kalitlar, mana bu hujjatlar sizga berib qo'yishimni tayinlab yuborishgandi. Kim berdi? Tushunmadim men. Bilmayman, okey, ishim bor. Jonivor. Xudo beraman desa kim bo'lasan deb so'rab o'tirmasang-a? Assalomu alaykum Shokir aka. Yo, va alaykum assalom. Qatta oldingiz endi buni? Et-pet to'g'irlik qildingizmi deyman? Kambag'al mashinasi qatta oldingiz. Bir boyroq olsa qullo bo'lsin. Keychiz qora odam ekan, ha? Bizaga ham shamol tegdi. Chiqing uyga. Qara, mana olib chiqding mashinani? Olib chiqdim. Mana buni qo'shnim Shokir aka borlar, o'shalarga olib berasan. Telefonlarga tashlab qo'yganman, tushundingmi? Mandanligini aytmagan. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'pti, aka. Rahmat. O'zbekiston xalqiga mikroavtobus deganda birinchi bo'lib xayoliga keladigan mashina ham Jack M3 hamda M4 aylanib ulgurdi. Bu mashinalar 2022 yildan beri, ya'ni xalqni ishonchiga ham kirib ulgurdi. Hattoki xalqni o'sha birinchi mikroavtobus deganda xayoliga birinchi keladigan mashinaga ham aylandi. Ya'ni bu avtomobilni motorlari ham, o'zini tashqi ko'rinishi ham o'zimizni xalqimizga juda ham mos keldi, chunki bu mashinada ko'rinishiga gap yo'q. Xitoy mashinalariga uje o'xshamay ketgan. To'g'risi oldinlari agar Xitoy mashinalari yursa ko'chada ajralib turardi, bu aniq Xitoy deb bilardik. Bular uje unaqa ko'rinishga ega emas, hamda mashinaning motori 1.8 atmosferni. Ya'ni bunga xohlasangiz metan, xohlasangiz propan qo'yib bemalol biznesingiz yuritsangiz bo'ladi, yoki bo'lmasam liniyaga mashinani qo'yib olib bemalol pul ishlasangiz bo'ladi. Xo'p, bu mashina hozirgi kunga kelib adashmasam уже 200 ming kilometrlab yurgan odamlar ham juda ham ko'p. Hamda bu mashinani menimcha tanimaydigan, bilmaydigan odam bo'lmasa kerak, chunki har bitta shahar, har bitta viloyatdagi pitaklarda mana shu mashinalarda taksi qilinadi, mana shu mashinalarda kira qilinadi. Mana shu avtomobillarni biz har xil viloyatlarga borib odamlarga tanitish maqsadida, masalan, har xil viloyatlarga olib borib ko'rsatganmiz. Undan keyin esa mana shu mashinalar ko'paygandan keyin o'sha pitaklarda turgan Jack M3, M4, Jack Sunray'larning yoniga borib, biz ulardan fikr so'ragan paytimizda yonida yurgan o'sha Damas'da yuradigan anchagina haydovchilarimiz bor. Ulardan ham anchagina so'z eshitganmiz. Ya'ni, xudo xolasa yaqinda men ham o'zimni Damas'imni sotib bo'lmasam, prosta Damas haydab yuradigan odam yaqinda mana shunaqa M3 olmoqchiman, M4 olmoqchiman deydigan odamlarni ham juda ham ko'pini eshitdik. Ya'ni avtomobil realni xalqni tanloviga aylanib qoldi, chunki narxi ham hamyonbop, narxiga yarasha sifati ham ancha yaxshi. Qisqacha avtomobil xarakteristikalariga to'xtalamiz. Avtomobilda 15 radiusli g'ildiraklar qo'yilgan, hamda mana bu chiroyli diskalarni hech qanaqasiga almashtirib o'tirishingiz ham kerak emas. Ya'ni avtomobilni o'ziga juda ham yaxshi bo'lib yarashib turibdi. Xo'p, mashinalarga endi tumankasi yo'q, tumankasi bonus sifatida qo'shib beriladi. Bonuslarni ham birato'la aytib ketaman. Har xil filtrlar, xolisiz polik, xolisiz chexolni saloniga qo'yiladiganini qo'shib beramiz. Mashinadan narxidan ham o'tib beramiz, muammo yo'q, benzinni ham qo'yib beramiz. Xo'p, bu mashina eslatib o'taman, 9 kishilik haydovchi bilan birga, ya'ni 8 plus 1 bemalol B prava bilan haydasangiz bo'ladi. Bunga hech qanaqa D kategoriya kerak emas, hattoki o'sha zominga haydaganda ham o'tkazmaydi, perevalga haydasam o'tkazmaydi degan
sizni xayolda ham hech qanaqasiga buzish kerak emas. Chunki bu mashinalar bemalol perevalda ham o'tib yuribdi. Zominning eng cho'qqi taraflariga ham shu mashina chiqib yuribdi. O'zimiz hammasiga guvoh bo'lganmiz. Xo'p, mashinani tashqi ko'rinishiga nima deyman? Unaqa aytadigan gapim ham yo'q, chunki bu mashinadan juda ham ko'p obzor qilganmiz. Orqalari polnostiy tonirovka qilib beramiz hammasini. To'g'ri, bitta minusi bor, ko'pchilikka yoqmaydigan. Ya'ni mana shu avtomobilni orqa qismida hatto bitta bo'lsa ham ochiladigan oyna bo'lganda deyishadi-da. To'g'risi o'zim ham ko'rganman, mana shu mashinani olib, orqasiga o'zlari qo'lbola fortichka yasab qo'yganlari ham. Bu ham to'ppa to'g'ri gap, ya'ni mashinalarni faqat maqtamaymiz, ya'ni minuslarini ham aytib o'tamiz. Mana shu orqa oynalardan bittasida hatto bitta ochiladigan oyna bo'lganda вообще zo'r bo'ladi, ya'ni maqsadga muvofiq bo'lardi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, mashinaning orqa qismida, ya'ni eshigi bilan orqa qismidagi oyna faqatgina mana shuncha ochiladi. Bo'ldi. Mana shu ochilgani ozgina havo kiritib beradi, lekin bu anchagina noqulay bo'ladi. Shuning uchun ko'pchilik mana bu oynani ko'ra, mana bu oynaga qo'l bola o'zlari fortichka yasab qo'yishmoqda. Aynan mana shu oynaning o'rniga agar zavodskoy fortichka bo'lganda juda ham zo'r bo'ladi. Lekin bitta narsasi bor. Jack M4 ga qaraganda bu mashinani bagaji anchagina keng. Shunisi bilan ham bu mashina ancha pluslarga ega. Ya'ni bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yerga kamida 5 ta odam bagaji ketadi. Qolganlarni bagaj sig'may qoladigan bo'lsa, mana bu sidenalarni tagiga tiqib qo'yib ham bemalol mana shu mashinada ketadigan barcha yo'lovchilarni bagajini sig'dirsa bo'ladi. A Jack M4 larda bo'lsa, afsuski faqatgina yo'lovchi tashish uchun mo'ljallangan, ya'ni yuk unga uncha sig'maydi. Ya'ni faqatgina orqa sidenalarni yotqizib qo'yib, Jack M4 da siz yuk tashisangiz bo'ladi. A bunda o'zida yetarlicha joy bor. Agar yo'lovchilarning o'sha bagaji bor bo'lsa, bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Ya'ni eslatib o'taman, mana shu mashinaning orqa qismidan ko'rinishi shunaqa bo'ladi, ya'ni o'zining emblemasi, modeli hamda bu yerda Bruce 8L, ya'ni mashinada Bruce 8 litrli dvigatel joylashtirilganligini biz mana bu shildiklarga qarab ham bilsak bo'ladi. Ya'ni mashinadan tashqi ko'rinishiga qarab ham ozgina bo'lsa ham mashinaning xarakteristikalari bilan bemalol tanishib chiqsak bo'ladi. Xo'p, bu yerda o'zini zavodskoy emas, ya'ni qo'yilgan bo'ladi. Orqa kamerasi bo'ladi. Har bitta sotib olingan M3 da o'zining Android monitori bo'ladi, orqa kamerasi bo'ladi hamda albatta zavodskoy arktroniklari ham bor. Avtomobilni orqa qismi, ya'ni passajirlar o'tiradigan joyida ham o'zingizni mazza qilib bemalol hissiz bo'ladi. Hamda bu yerda o'zining podlokotniklari bor va mana bu sidenalar ham regulirovka qilinadi. Ya'ni siz yo'lda uzoqga ketganingizda ham sal bo'lsa ham belini tushirib olib, ozgina uxlab bemalol uzoq yo'lga ham chiqsangiz bo'ladi. Xo'p, bu mashinaga boy aytganimdek, xohlasangiz polik, xohlasangiz mana shunaqangi chexollarni sizga bonus tariqasida qo'shib berishimiz mumkin. Albatta, bizdan raqamlarga telefon qilib, mana shu mashinani oq yoki qora rangini olasiz, hamda bonuslarini, narxini, hamma narsasini kelishib olasiz. Hamma joyini iloj boricha sizga qulay bo'lsin deb biz maksimal harakat qilamiz. Orqa tarafdan qulayliklar, ya'ni bu yerda o'rtada lampochkasi bor, hamda bu yerda konditsioner uchun oddelni yo'lovchilarning deflektori ham mavjud. Ko'rsanglar bo'ladi, mana 4 deflektor bor, bu yerda yo'lovchini o'zi yoqib, tezligini boshqarsa bo'ladi. Yana nima ham derdim, agarda bonus tariqasida mana shunaqa elektron eshiklar kerak bo'lsa, buni ham hal qilib berishga harakat qilamiz. Xo'p, mashinani ko'rsangiz bo'ladi, chiqib tushish ham unaqa qiyin emas, hamda mana bunaqa ushlaydigan joyi ham bor. Ya'ni agar sal chiqib tushishga noqulaylik qiladigan odamlar bo'lsa, ya'ni sal qiyinroq bo'lsa, bemalol mana bunaqa joylarni ushab mashinaga chiqib tushishda hech qanaqa xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Eshikni yopib o'ray. Mana elektron eshik qo'ysangiz, hech kim sizni eshigingizni qattiq yoki sekin yopib, asabingizga tegmaydi. Mana shunaqangi o'zingiz eshikni ochib, o'zingiz eshikni yopib o'tirsangiz bo'ladi. Mashinan rulda o'tirgan holda. Ko'rib turibsizki, mashina 5 ta pog'onali mexanika bo'ladi, hamda o'zining Android monitori, mexanik tablolari, bu yerda albatta fara, hamda dvornik regulirovkalari hammasi bor. Bu yerda esa konditsioner pechkani regulirovka qilsangiz bo'ladi. Hamda haydovchi uchun ham yo'lovchi anchagina qulayliklar bor. Ya'ni mana bunaqa podlokotnik uzoq yo'lga ketganda bemalol siz ham haydovchi ham, ya'ni charchamasdan mashinani haydasa bo'ladi. I boyagi elektron eshikni mana shu knopka orqali boshqarasiz. Shunda bitta bosish orqali hech qanaqa qiyinchiliklarsiz eshikni ochib yopsangiz bo'ladi.
bu mashina haqida menimcha undan ortiq gap gapirib o'tirish shart emas, chunki yetarli darajada uje O'zbekiston xalqiga tanilib bo'ldi. Agarda mana shu avtomobilga havas qilayotgan bo'lsangiz yoki sotib olish niyatida bo'lsangiz, bizning raqamlarga murojaat qiling yoki bizning avtosalonimizga tashrif buyuring. Maksimalni bonuslari bilan narxlarni kelishtirib, chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. China Motors'ta qoling, China Motors xalq tanlovi.